O'zbekistonning 2035-yilgacha bo'lgan uzoq muddatli rivojlanish strategiyasi konsepsiyasi loyihasi taqdimotiga bag'ishlangan O'zbekiston 2035 ikkinchi xalqaro forumi ham o'z nihoyasiga yetdi. Forum qizg'in muhokamalar formatida o'tkazilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. O'zbekiston davlat idoralari va tashkilotlari muntasadi vakillari hamda buyuk kelajak xalqaro nodavlat notijorat tashkilotining 100 ga yaqin ekspertlari o'rtasidagi ikki tomonlama muhokamalarda turli taklif va g'oyalar ilgari surildi. Mavjud muammo va kamchiliklar chuqur tahlil qilindi. Taqdim etilgan ayrim islohotlarga nisbatan tanqidiy fikrlar bildirildi. Mos ravishda muqobil yechimlar taklif etildi. Tegishli xulosalar chiqarildi. Forumni o'tkazishdan asosiy maqsad ham qo'yilgan vazifani bajarishda har bir ishtirokchining fikrini inobatga olish edi. Forumning ikkinchi kunida ham konsepsiya loyihasining ommaviy muhokamasi 8 ta ishchi guruhga bo'lingan holda o'tkazildi. Asosiy yo'nalishlardan biri sog'liqni saqlash va ijtimoiy siyosatga bag'ishlandi. Mazkur ishchi guruh yig'ilishida onlayn platforma orqali xorij davlatlaridan turib buyuk kelajak ekspertlar kengashi a'zolari o'rtasida jonli muloqot o'rnatildi. O'rtaga tashlangan masalalar ikki tomonlama muhokama etildi. Unda sog'liqni saqlash tizimidan tortib ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalalari tahlil qilindi. Xususan qayd etilgan asosiy kamchiliklar qatorida sog'liqni saqlash tizimini moliyalashtirish, uning texnologik rivojlanish darajasi va tibbiy ta'lim sifatining pastligi keltirildi. Ta'kidlanishicha, 2018-yilda sog'liqni saqlash bo'yicha xarajatlar kishi boshiga 54 AQSh dollarini tashkil etgan bo'lib, bu mos ravishda past ko'rsatkichdan darak beradi. 2015-yil ko'rsatkichlari bilan solishtirganda Singapurda bu raqam 2280 AQSh dollarini, Xitoyda 426, Qozog'istonda 379 AQSh dollarini tashkil etgan. Tizimni moliyalashtirish sohasida majburiy tibbiy sug'urtaning yo'qligi natijasida tibbiy xizmat ko'rsatish sifatining pasayishi kuzatilmoqda. Bu esa o'z navbatida aholi salomatligiga salbiy ta'sir etmoqda deya ta'kidlandi. Ekspertlar tomonidan bu muammolarga yechim xalqaro tajribalar misolida keltirildi. Bu borada konsepsiya loyihasida majburiy tibbiy sug'urtani joriy etish va ixtiyoriy tibbiy sug'urtani rivojlantirish, qishloq joylarida sog'liqni saqlash tizimini kuchaytirish, infratuzilmalarni yangilash, IT instrumentlarini tatbiq etish, shifokor va tibbiyot xodimlari bilimini oshirish kabi yo'nalishlar bo'yicha islohotlar taklif etilmoqda. Ko'rilgan masalalar qatorida ijtimoiy siyosat mavzusi ayniqsa qizg'in bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Xususan nogironligi bo'lgan shaxslar uchun munosib sharoitlarning yo'qligi, nomoliyaviy ko'mak tizimining rivojlanmaganligi, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash dasturlariga ajratilayotgan xarajatlarning pastligi, yuqori ishsizlik darajasi kabi kamchiliklar muhokama markazida bo'ldi. Nogironligi bo'lgan shaxslar uchun munosib sharoitlarning yo'qligi, bu nafaqat jismoniy imkoniyatlardan, balki ta'lim, huquq tartibot tizimida ko'rsatilayotgan xizmatlardan to'laqonli foydalanishdagi cheklovlarda o'z aksini topgan. Taqdim etilayotgan mazkur strategiya konsepsiyasi 3 bosqichni inobatga olishi kerak. Birinchi bosqichda jismoniy imkoniyatlarni kengaytirish, ikkinchi bosqichda imkoniyati cheklangan shaxslar uchun ta'lim tizimini rivojlantirish zarur. Agar ta'lim sust bo'lsa, bizda ishga joylashish masalasi ham muammoligicha qoladi. 3-chi bosqich huquqiy ta'minot, ovoz berish tizimi va fuqarolik jamiyatini rivojlantirish masalasini hal etish kerak. Sanab o'tilgan muammolar bisyor, biroq taqdim etilgan konsepsiya loyihasida bugun mavjud bo'lgan ana shu kamchiliklar yechimi aniq tahlillar bilan keltirilgan. O'rtaga tashlangan har bir masala yuzasidan ekspertlar tomonidan tegishli chora-tadbirlar taklif etildi. O'zbekiston 2035 strategiyasi konsepsiyasida iqtisodiyot sektorlarini rivojlantirish barobarida moliya bozorlari, xususan bank tizimida amalga oshirilishi lozim bo'lgan islohotlar belgilangan. Buyuk kelajak forumining bank tizimi hamda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik guruhida bank moliya tizimiga raqamli xizmatlarni joriy qilish, moliya bozorida xavfsizlikni ta'minlash, korrupsiya va firibgarliklarni vaqtida aniqlash va ularga qarshi kurashish choralari haqida ekspertlar fikri tinglandi. Konsepsiyada ular tizimni rivojlantirish bo'yicha 4 ta davlat, ya'ni Yaponiya, Singapur, Hindiston va Rossiya tajribalarini o'rganishdi. Masalan, Hindiston bank tizimida davlat ulushi katta, ammo bozor juda keng hamda jonli. Rossiyada raqamli bank xizmatlari ancha rivojlangan. Jismoniy shaxslar onlayn banki xizmatlari bilan birgalikda investitsion fondlar instrumentlaridan keng foydalanishmoqda. Istagan kishi birjaga kirib, pulini qimmatli qog'ozlar yoki valyutaga investitsiya qilishi mumkin. Yaponiyada banklar xususiy, shu bilan birga davlat loyihalarini moliyalashtirish uchun boshqa moliya institutlari tashkil etilgan. Singapurda esa bank faqat muvofiqlashtiruvchi vazifani bajaradi. Ekspertlar eng maqbul model sifatida Yaponiya va Singapur tajribasini taklif qilishdi. Muhokamalarda bank xizmatlarini rivojlantirish haqida ham gapirildi. Strategiyada aholining bank xizmatlaridan foydalanish darajasini kelgusi 16 yil davomida bugungi 60%dan 90%gacha yetkazish yo'llari ko'rsatilgan. Tahlillarga ko'ra, bugungi bank mahsulotlari lineykasi zamon talablariga javob bermaydi. Smartfon effekti bor. Undan to'lovlarni amalga oshirish, inson yuzini identifikatsiya qilish, barmoq izlarini olish mumkin. Ularning barchasi tez amalga oshiriladi. Rossiya, Belarus, Ozarbayjon tajribasini ko'rishimiz mumkin. Nima mijozga birinchi bo'lib yetib borsa, mijoz uning xizmatidan foydalanadi. Ammo buning uchun internet tez bo'lishi kerak. Umuman, butun infratuzilma yaxshilanishi lozim.
Ushbu guruhda moliya bozorida xavfsizlikni ta'minlash masalalari ham ko'tarildi. Xalqaro moliya bozorida FATF kabi tashkilotlar yoki biz bilan hamkorlik qilayotgan davlatlarning talablari bor. Masalan, soliqlar bo'yicha O'zbekiston ularning ayrimlariga qo'shilgan ekan. Mamlakatimizda biror bir xorijiy soliq to'lovchining mablag'lari bo'lsa, bank tizimi ularni aniqlashi va o'sha davlatning soliq organlarini xabardor qilish kerak. Demak, bank tizimi bunga tayyor bo'lishi lozim. Buyuk kelajak a'zosi Gulnoza Muhammedova korrupsion xatarlar, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'yicha huquqiy maslahatchi. U tinglovchilarga bank tizimiga joriy etish kerak bo'lgan antikorrupsion dasturlar haqida ma'lumot berdi. O'zbekiston 2035 ikkinchi xalqaro forumi o'z yakuniga yetdi. O'tgan 2 kun davomida buyuk kelajak ekspertlari barcha sohalarni 2035 yilgacha rivojlantirish strategiyasi konsepsiyasi loyihalarini taqdim etib, mahalliy mutaxassislar bilan muhokama etishdi. Xalqaro forum qatnashchilari guruhlarga bo'lingan holda 8 yo'nalish bo'yicha debatlarni olib borishdi. Xususan, davlat boshqaruvini takomillashtirish deb nomlangan sessiya ishida ishtirokchilar qonun chiqaruvchi organ faoliyatini ko'rib chiqishdi. Ekspertlarning so'zlariga ko'ra, ayni payt konstitutsiyaviy sud yetarli darajada faol ishlamayapti. 20 yildan oshiqroq vaqt davomida bu bo'yicha faqatgina 30 dan ortiq qarorlar qabul qilingan. Bu borada ishlarni takomillashtirish zarurdir. Shuningdek, mamlakatda qonun ustuvorligini ta'minlash ham muhim ekanligi qayd etilib, bu yo'nalishda olib borilishi kerak bo'lgan ishlar haqida aytildi. 2018 yil yakunlari bo'yicha O'zbekiston qonun ustuvorligini ta'minlash indeksida 113 ta davlat orasida 91-chi o'rinni egallamoqda. Bu albatta statistik raqam, uning ortida yechimini kutayotgan muammolar yashirin. Shuning uchun ham ko'proq sohadagi muammolarni tahlil qilish lozim deb o'ylayman. Shundagina oqsayotgan jihatlarni yanada yaxshiroq bilib olish imkoni tug'iladi. Bu esa o'z-o'zidan og'riqli masalalarning kamayishiga olib kelishi aniq. Bundan tashqari, inson kapitali va madaniyatini yuksaltirish yo'nalishida muhokamalarni olib borgan guruh ishtirokchilari bu masala bo'yicha ham aniq konsepsiya ishlab chiqish zarur degan qarorga kelishdi. Xususan, san'at markazlarini modernizatsiya qilish, milliy axloq kodeksi va individual professional standartlarni yaratish muhimligi ta'kidlandi. Qolaversa, madaniyat sohasida ta'lim beruvchi xorijiy oliygohlarning filiallarini mamlakatda ochish masalasi ham muhokamalar davomiyligidan joy oldi. Ekologiya, fan, texnologiya va innovatsiyalar bo'yicha muhokamalarni olib borgan ishchi guruhning asosiy mavzusi iqlim o'zgarishi, atrof muhitni muhofaza qilish kabi qator masalalar bo'ldi. Ekspertlarning fikricha, hali hanuz hududlarda suv tanqisligi, yerlarning cho'rlanishi yo ifloslanishi kabi global ahamiyatga ega muammolar mavjuddir. Bu esa ham qishloq xo'jaligining, ham sanoatning birdek rivojlanishiga to'sqinlik qilmoqda. Taqdim etilayotgan konsepsiyada esa sanab o'tilgan masalalar yechimi keltirilgan. Xususan, suv ta'minoti va irrigatsiya tizimlariga zamonaviy texnologiyalarni jalb etish, hududlarda atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha ishlarni kuchaytirish va eng avvalo fuqarolarda bu bo'yicha madaniyatni yuksaltirish zarurdir.